birinchi xotinini nimaga qaytardi? Birinchi xotin nimaga ketdi? Xo'p, bu ikkinchi xotin ekan. O'shaning uchun tarozisini kela tomonini ham ko'rish kerak. To'g'ri, hozir baqirib, qizishib gapiryapman, lekin hech qachon bu musibatni hech kimni boshiga solmasin. Hech kim solganga to'zim bersin. Rahmon Barnoxon, o'sha marhuma Bo'ston va Mahliyaxonning onasi, musibatda turgan onasiman. Men aslida bunday intervyularga chiqishni hech qachon xohlamadim. Bu Allohning irodasi, Allohning hukmi. Shunday ulug' kunlarda o'tdi mayli deb turgan paytimda shunday tarmoqlarda chiqqan narsalardan xafa bo'ldim. Marhuma har men qizim bas boshqa marhumalardan qasanam bunday gapirish Allohga xos emasligini tushuninglar. Mana qizim ketdi, uni orqasidan bunday bo'xtan qilmanglar. Hali tuprog'i sovigani yo'q, orqasida ikkita go'dakni yuzini qilinglar. Aslida qizim bilan kuyovim judayam yaxshi yashardi. Kuyovim ham judayam yaxshi mehribon edi. Hatto menga ham juda mehribon edi. Hurmatli O'zbekiston xalqi, hozir bizning oilamizda juda og'ir musibat. Bu Mahliyaxon qizimiz juda o'ta bosiq, kamtar, mehnatkash, tadbirkor ayol edi. Buni birinchi ro'zg'ori negativ berib turgan muxlislar, men sizlarga iltimos qilaman, yaxshi kunlarda birovning oilasidagi fojiani yuritib, shunar qasdan promotor yig'ib, pul yig'ib yurgan yigitlarga xafaman. Chunki bu qiz birinchi ro'zg'oridan kim qiziqsa, kimga shu narsa kerak bo'lsa, mana mendan so'rasin, aytaman. Turmushidan juda chiroyli turmushi bor edi, farzand ko'rmadi. Mana ikkinchi turmush qildi. Hojonaga biz qizni bermaymiz dedik, lekin bola yaxshi, bola yaxshi dedik, berdik. Bu qizimiz o'ta tadbirkor bo'lgan, na uyquni bilgan, nihoyatda mehnatkash bo'lib, opaga yordam berdi chiqishda. Ukani o'zlari uylarda mana qo'llari bilan yurib, yugurib, yelib yugurib. Lekin bu qiz bizning mahallamizda o'ziga yarasha hurmat, e'tibor topdi. Bularda janjallarni biz eshitmaganmiz hech qachon. Lekin mana shu marhumani o'lishi, mana shu har xil gaplarni chiqishi bizning mahallalarga ham, otinchalarimizga nihoyatda ta'sir qildi. Biz bu muammoni o'zi sizdan bexabar biz imomlar yoniga bormoqchi bo'lib, ko'tarmoqchi bo'ldik. Nahotki shunday ulug' ayyom Ramazon kunlarida shunday bir marhumani shunday haqorat so'zlarini haqorat qilib, bu yaxshi so'z emas. Onaxonga kelsak, onaxon nima bo'lgan taqdirda ham o'shani zurriyoti-ku, o'shani farzandi-ku. Bu bola nogira, mana bolani qarang, kichkina bolachani qarang, na ona mehrini, na ota mehrini ko'rdi mana. Eng qiyini bizga shu bo'lyapti hozir. Bitta bolani mana mashg'i sinimda qizlari olib ketishdi, uni o'zi katta qilyapti. Bizga endi bu qizi muammosi. Buni katta qilish ham oson emas. Barnoni o'zi mazalari yo'q. Kelinlar og'iroyo, hadim ular ham ko'payishadi. Hozir bizda eng asosiy masala shu qizchani muammosi bo'lib turibdi. Men sizdan iltimos qilardim o'g'lim, mana shunaqangi kommentariya qilishlarini to'xtatsin. Ular bizni muhitdi. Mana biz biror marta mana men shetda yashab o'sha kommentariya nimalariga men Dilmurodga qarshi bironta nafsiyatiga tegmadim. Tegsam bo'lardi. Men bularni o'qib o'zim bilaman ichimdan. Qo'nganlarim deb qo'shni bo'lsa menga mehr bo'lib qizimga o'xshab qolgan farzand edi bu. Bu marhumani mana shunday qilganlarini kechirasiz buni mana yomon so'zlar bilan men haqorat qilsaman bo'lardi. Yo'q, men Ramazon roza kunlarida o'sha bolani shunday qilishga o'zimga ep ko'rmadim. Nega bular shunday haqorat so'zlarni qiladi? Siz shularga yordam berib, shunaqa so'zlarni yo'qotishga yordam bering, o'g'lim. Sizdan men iltimos qilaman. Men Boymatov Abdufatto Abdulazizovich, Respublika sud tibbiy ekspertizasi ilmiy amaliy markazi Farg'ona filialini Bag'dod tumanlararo bo'linmasi müdiriman. Shu sud tibbiy ekspertiza sohasida 30 yildan beri faoliyat ko'rsataman. Bizga Rishton tumanidan 23 kuni kechasi voqea joyiga chaqiruv bo'ldi. Men borib voqea joyiga bordim. Shu voqea joyida Rishton tumanidagi
nimada joylashgan, Topkent ko'chasida joylashgan xonadonlardan birida qotillik bo'lgan deyishdi. Borib o'sha voqea joyiga birga o'sha xodimlar bilan birib ko'rganimizda Dalib Dilmurod degan yigit o'zini turmush o'rtog'i 1991-yilda tug'ilgan Bo'ston va Mahliyaxon Bahromjon qizini o'zaro oilaviy janjal oqibatida xo'jalik pichog'i bilan urib tan jarohati yetkazganligini ko'rdik. Bu yerda ularning xonadonida bo'lgan voqea. Keyin o'sha yotoqxonada bo'lgan, o'sha divan ustida qonga belanib yotganligini ko'rdik. Ularni voqea joyidan keyin murdani tekshirish uchun va to'liq ma'lumot berish uchun shu nimaga ekspertiza bo'limiga olib kelinib, bu yerda sud tibbiy tekshiruvdan o'tkazildi. Sud tibbiy tekshiruvdan o'tkazganimizda murdani badanlarida mana shu ko'krak, orqa tomon, qo'llarida jami shu 16 santilib kesilgan jarohatlar borligi aniqlandi. Bu jarohatlardan 3-tasi shu qorin bo'shlig'ini teshib o'tgan va buni natijasida jigar 2 joydan jarohatlangan. Qorin bo'shlig'iga qon ketib, boshqa keyin mana yetkazilgan qolgan jarohatlardan qon ketish natijasida o'tkir qon yo'qotish oqibatida karaxtlik yuzaga kelib, o'lim sodir bo'lgan o'sha kun. Soat bu kechasi 1 bilan 2 orasida bo'lgan ekan. Shundan keyin biz o'zimizga ko'rsatilgan dastlabki tibbiy ma'lumotnomani prokuraturaga taqdim qildik. Endi bundan keyingi tekshiruv natijalarini prokuratura orqali, surishtiruv orqali taqdim qilinadi. Biz o'zimizda tekshiruvlar hali to'liq yakunlanmadi. O'zimizda laboratoriya tekshiruvlaridan keyin o'zimizni xulosamizni beramiz. Tergovga taqdim qilamiz. Yangi yil kuni biz kelgandan keyin unga mumkinmas bo'lgan somsalar qilgan, bosh aylanib, mana demoqchi bo'lganim, men devorgan sen erdi sen sirading betarbiya deb janjal bo'lyapti telefonda, qizingiz olib keting, bu betarbiya betarbiya deb qaynalari baqirdi. Men qaynalaridan uzr so'ra, opajon bir oy bo'lganda ham mayli edi, bir ikki kunda tug'adi, buni har qanaqa doktor tug'dirolmaydi, o'zini doktorlar tug'dirish kerak, opajon kechiring deb nima qildim. Unga ko'nishmadi, qizim keldi Bog'dod tumanida vrachlar nimasida, o'zi tug'ib oldi kesarva deyishadi, yo'q o'zi tug'ib oldi Allohni izmi bilan. Keyin o'g'limga, o'g'lim bir og'iz esalomon tug'a deb qo'ying, intiq bo'ladi, qiynalmasin desam, nahot shu kasalida qanday tug'adi demagan er, men kechirgan bo'lib qolaman, meni sen siradi, menga intiq bo'lmasin deyishdi. Ha mayli dedim, qaynasi bilan ertasiga ko'rgani kelishdi, qaynasiga assalomu alaykum debdi, eriga assalomu alaykum degani yo eri eshitmagan yo qizim sekin gapirganmi, salom bermadi deb umuman endi raddimga kelmaydi ham olmaydi ham deyishdi. Ha mayli deb yana qizim, o'zim yetim o'sganman, bolalarim yetim bo'lmasin, ertaga siz ham qarib qolyapsiz, otasida bolalarim qoladi dedimi, ko'nmadi, yana uyiga olib borib tashlagani bordi, mana farishta qiz tovib olib keldim sizga deb kuyovimni qo'liga berdim. Men Dahbet mahalla fuqarolar yig'inida 8 yildan beri rais lavozimida ishlayman, Farg'ona viloyati Rishton tumani. Haqiqatdan ham 23 mart kuni 22'den 23 kötar keçerse saat 1:30'dan keyin şu yer kımılagende uyguak edin. Şu hadise, mütkış vakıya röy verdi. Menge ki çıkışlardan telefon kılıçtı. Menge şu tıkayın kirip şu Hunarmentler köçerse 84. üy 3. konudan kirip bugün vakıyalarını hem yollarını şu tıkayı katınaştık. Dalib Dilmurod Hoshimovich şu 87-yilda tug'ilgan oliy ma'lumotli madaniyat xodimi o'zini
شهری نیکاخده بولگن بستانم و مخلی خان بحرام جان قضی بولن بزارا جنجل لشب دیگه چسته این اولار دی اکی نفر فرزندلار بار برای اکی اشهر اغل کچکی نسی حالا نقی گوداک راقی یاش جیجیسی بار این دی سروش درورالده قلنگندن که گین حقیقتن خم Aldın ulada daha neki cancallar bopturgen eken. Şimdi biz gibi de icarede yaşaydı. Biz de lokaldan fukaramız biz. Çünkü gelen fukaralar yığını da yaşa. Bakın biz gibi icarede kip hazır bileşimizce. Şu yaşap yeri hatın uzlarda uzora cancallar çıkken eken. Lekin biz de birer mertte bu konudan ya konu koşular ya ülke hattası çakırıp bu xonadonni ko'rib qo'yinglar janjal deb chaqirmagan uchun biz kirmaganmiz chunki oliy ma'lumotli o'zi bizniki yetarli Rishtonning og'ir hududi joylashgan bitta 31 domim bor bitta biz boshqa yerda e'tiborga olganmiz bu 84-chi domni men e'tiborga olmaganman bu shunaqa holatlar shunaqa kütüledi o haletler, mailli adamlar badıp oylamagen ben 84. damda. Ben kütmegen ben bu halet. Birinci hatının demeke kaydardı, birinci hatın demeke gitti. Ha bu ikinci hatın eke. Uşan için tarazısını kele tamamlayan görüş gerek. Doğru azıcık bakırıp, kızışıp yapırıp ben. Lekin hiç kaçan bu musibette hiç kimde başı geç somasın. Hiç kim sogenge tozun versin.